Timtas emas İstanbul. 4-si. Abduri Kasini. Xotiremga tökülgenler. 4-ci. Uyghur ayalları qanchalik ayal bo'lalaydi. İlave. Aslida Timtas emas İstanbul 5 qismliq muloyiza maqolasi edi. Uyghur ayalları qanchalik ayal bo'lalaydi nomli bu chatma mavzu yangidan saplandi. Shuning bilan Timtas emas İstanbul jami 6 qismdan tarkib topgan muloyiza maqolasiga o'zgartirildi. 5 va 6 qismlari Uyg'urlar tarafidan kirish ma'ni qilingan qizil siziqliq rayon deb qaralayotgan Türkiye Cumhuriyetining Uyg'ur siyosatidagi adolatsizliklar haqida bo'ladi. Olimlik bilan hofizlikning farqi. Oldinqisi fan bilan dinni bir jon, bir tan deb qaraydi. İnsaniyat uchun Alloh tarafidan tushirilgan o'quv surasining nuqul holdagi manga agishib o'quv emasligini, dunyoni, koinotni, tog'u toshlarni, daraxtlarni, o'rmonlarni, dengiz okeanlarni, jonliqlarni o'qib bil degandan iborat ekanligini yaxshi biladi. Shundaqla reallikdimi olimlarning g'alati ikki yuzi yo'q. Olimlar fanni bilimda kamolatga yetmay turib, dinni tabliq qilishni sharafsizlik deb biladi. Uda 5 yil tuproq ustida ko'rinmay, ishki qurilmasi va yildiz sistemasini mukammallashtiradigan bambuk bizga qanday qilganda kuchlik millat bo'la oladiganligimiz haqida dars bersa, tog'lar, toshlar, quchoq yetkisiz daraxtlar bizga bir tarix kitobini o'qib beradi. Hafizlar faqat madahlik qiladi, yodlaydi. Madahlik qilgancha reallikdan, tabiiylikdan, insonlikdan va dunyo qonuniyatlaridan yiroqlashib ketadi. Ular dunyoning tabiiy qonuniyatlaridan uzoqlashgan sari dinni boshqa bir yo'nalishga qarta so'rab menib, fandan bugungi reallikdan uzoqlashtirib etadi. Hafizlarning o'zi bugun bilan birga bo'lsa-mu, ruhiy qadimgi davrlarda bo'lib, ular bugunning odamlarini qancha ming yillar burungi tosh qurollar davriga qadar boshlab bormoqchi bo'ladi. Aslida tariximizda yuz bergan hamma dinni tus olgan kurash va ixtiloflar olimlar bilan hafizlarning kurashi bo'lgan edi. Masalan, Abduqadir Domillam bir din va fan olimi edi. Hafizlar uningga suiqasd qildi. Mamtili apandi otishda fanni maktab salmoqchi bo'lgan edi. Hafizlar uningga putli qashang bo'ldi. Uyg'ur tarixidagi oq tog'liq va qora tog'liqlar ikki ma'lumotchiligimi Sofi Ishan va hafizlarning dunyoning taraqqiyot yo'linishiga qarshi ilib borgan ilm-fan inkorchiligi va to'xtamay harom to'qishidan kelib chiqqan edi. Bugun tarix har jihatda Uyg'urlar ustidan takrorlanyotdi. Bugungi kundagi kishilarni nafas olg'ili qo'ymay harom to'qish, dinni davr bilan ilm-fan, texnik taraqqiyot bilan moslashtira olmaslik, dal bugungi kunda Xitoy hukumatining har 200 metr oraliqqa bir tekshirish punkti qurish va bu tekshirish jarayonida ditiga yoqmaganlarni jazo lageriga tashlashining siyosiy shaklda emas, balki diniy shaklda hamda Uyg'ur hafizlarning qo'li bilan amalga oshishi bo'lib hisoblanadi. Hozir İstanbul'daki nurg'unlagan qora niqobli ochi-singillarimiz Sharq Turkiston o'limalar birligining qora niqobli ayollar niqobini tashlab etsa bo'ldiganligi haqida fatvo berishni kutib turayotganligini his qildim. İctimai taratqularda so'zlanadigan diniy leksiyalarning mazmunini ko'zdan kechirib bekitishni, diniy leksiya so'zlaguvchilarning salohiyatini, diniy va fanniy madaniyat saviyasini xalqimizga oshkora bildirish payti yetib keldi deb qarayman. Men yangi yil harom,
Navruz haram, naqshi muzika haram degan fatvolarning chet ellardagi Uyg'urlarning o'zaro jam bo'lishiga va birlik ittifoqligini amalga oshirishiga qora ko'langa tashlab qo'yayotganligini, Uyg'ur naqshi muzika madaniyat san'atimizni inkor qilish bilan xuddi Xitoy hukumatiga o'xshab qilayotgan bir vaziyatdan andish qilib, bu nuqtada jiddiy ravishda bir yangi fatvoga ehtiyojimizning borligini his qilmoqdaman. İstanbul'da mərkəz qılğan dinni saharimizdə g'alati tus olgan ikki yuzlimchilikni his qildim. Ba'zi nopuzluq dinni saha kishilarining İstanbulda kundan kunga ko'payib ketayotgan qora niqob va shuningga o'xshagan g'alati masalalar haqida, bu masalalarning yildizi bak cho'nqur, hal qilish kuchimiz yetmayotidi, bizga vaqt kerak, bizga besim qilmay turinglar davatgan bo'lsa-mu, yana bir yerlarda qora niqobni oqlab, islom dini qora niqobni cheklamaydiganligi haqida so'zlab yurgan. Ba'zi dinni saha kishilari bir yerlarda qora niqobning Qur'onda yo'qligi haqida va'z etib yurgan bo'lsa-mu, ammo fatvo berishga kelganda Allohning g'azabiga uchrab ketishdan qo'rqib, kaskin fatvo berishdan o'zini qochirgan. Yana ba'zilar bu besimlardan qo'rqib, hopila-shapila qora niqob haqida bir leksiya so'zlab qo'yib, orqadan ayol hamshirlarimiz qarshi chiqdi deganni bahona qilib, o'ziga qutulish yo'li izlagan. Mana bularning hammasi olimlik emas, balki hofizlikdir. Majburiyatdan qochishdir. Qur'ondagi Yunus alayhissalom qissasi bugungi kunda o'zining dinni majburiyati va mas'uliyatidan qochgan hofizlar uchun bir o'rnak qissadir. Diniy va fanniy olimlari hamda ma'naviy me'morlari mavjud bir jamiyatda bir ayol bir davlat deb qaraladi. Masalan, bir o'qimishli ayol farzandlari va yo'ldoshiga ta'sir ko'rsatadi. Natijada bu oila atrofidagi qo'shnilari va jamoatga ta'sir ko'rsatadi. Qo'shnilar va jamoat jamiyatga ta'sir ko'rsatadi. Bir jamiyat davlatning va bir millatning umumiy safosiga ta'sir ko'rsatadi. Natijada bir ayol bir davlatga barobar bo'ladi. Hafizlik hüküm sürken cemiyetlerde ayol kishi bosh bo'lgan qavm nijotga topolmaydi deb qaraydi. Va buni qadimgi zamondagi Paris imperatorliklaridagi bir ayolning zolimligiga bog'lab, ayollarning liderligini tubdan inkor qiladi. Ammo Qur'onda Baqara surasi, Tahrim surasi, Ahzab surasi, Mujadala surasi qatorliq bir yuri surlarda ayollarga nihoyat ijobiy baholar beriladi. Shunga hofizlarning hofizligi ko'pincha hollarda Qur'on bilan zid kelib qoladi. Hofizlar avj olgan jamiyatlarda hech kim din haqida gap qila olmaydi. Ular din haqida gap qilish faqat hofizlarga xos ish deb qaraydi. Din sohasida ko'rilayotgan masalalarni ko'rsatib bergan kishilar din dushmanlari deb qaraladi. Qalam egalari bu haqda qalam tavritolmaydi. Chunki hofizlarda hazm qilolmaslik kesili bor. Olimlik bilan hofizlikning farqi dal mushu yerda. Saxtbazlikning eng qo'rqinchligi din saxtbazligi bo'lib, bundaq jamiyatda eng ig'ir zarbaga uchraydiganlar, chetga qiqildiganlar, ayollar va qizlar bo'ladi. Xuddi Yevropa Birligi Birleşken Devletler Teşkilatı degandek nihoyat dabdabalik ismlar qo'yib olgan o'limalar birligi navbatda Uyg'urlar duch kelgan ig'ir diniy qalamqonchiqlarni o'ngshashda o'zlarining zimmasiga tushgan vazifa va majburiyatdan qochib. Allah Qur'onda zimmasiga tushgan vazifasidan, mas'uliyatidan qochgan Yunus alayhissalomning qissasini anlatadi. Mas'uliyat va majburiyatdan qochgan Yunus alayhissalom beliqning qarni tutilib qoladi. Amaliyat Yunus alayhissalom beliqning qarnida emas, balki vijdon oldida tutilib qoladi. Odam boshqa, odamilik boshqa. Er boshqa, erkaklik boshqa. Badan boshqa, vijdon boshqa.
Bugun Uyg'urlar duch kelgan buncha haromlarni qabul qilib, vijdonning sorqidan qochib yashash mumkinmi? Yoki Yusufning tövbesini unutib qoldikmi? Bugun biz hammamiz vazifasidan, mas'uliyatidan qochgan Yunusning o'rnaklarimiz. Hech bo'lmaganda buni e'tirof qilaylik. Yunus alayhissalom tövbe qildi. Ammo biz tövbe qilib, yangidan boshlashning o'rniga yangi binoyi sabablar izlashning peshida yuribamiz. O'zimizni niqoblashda oldi bilan bu ishni aslida Xitoy qilyotidi degan binoyi sabablarni o'ydirib chiqdik. Har vaqt xatolarimizni ortib qo'ydigan binolar izladik. Amaliyotda o'zimiz Xitoyning aytganchiga xam qaymoq silib beradigan ishlarni o'zimiz qildik. O'limalar, damullamlar, süt açtın çıqqan appak qo'shiqlarmidi? Beşimizga her bala kelsa, birinchidan Xitoy tarafidan, ikkinchidan o'z qo'limiz bilan ishlagan xatolarning sababidan baloyi qazoga duchor bo'lyapmiz. Musulmonlar duch kelgan Uhud jangi mag'lubiyatini Alloh o'z qo'linglar bilan ishlagan xatolaringlarning sababidan bo'ldi deb javob berdi. Ammo biz davomliq o'ng'a, so'lga, yuqoriga, tövanga qatirab, banoyi sabablar, xatolarimizni yo'shiradigan yerlar izlab yuribamiz. Agar hofizlar bugungidek vaziyatda odam bo'lmasa, bu millatni yoqqiqdan tutib urdiganlar bakchiq bo'lishi mumkin. Siz Yunusning "Menni gunohkorman, bu qavmi gunohkor" deb gunohni qavmiga ortganligini ko'rdingizmi? Yunus tövbe qildi ve yeniden başladı. Ama biz nimişki yeniden başlayamayız. Biz dinni saharimizde özümüzden en kıymetli nerslerimizni haram deb kirlettik. Hatta bunun bilen Kur'an'dan mı çak ayrıldık. Tövbe qılıp yeniden başlaşımız, oğuşumuz gerekti. Ama onu mu kılalmayvatımız? Banayımız bek esil. Xitoyning qo'li bor, shunga qilolmayapmiz deydigan. Biz hammamiz insonlikning yunuslarimiz. Vazifa va majburiyatlarimizdan qochmaylik. Tövbe qilish yoki yangidan boshlash mengimizning yoshirin qatlamlarini tozalashdan boshlanadi. Ruhimizga shahvat va shavonlik kasallarni, ayollarni jamiyatdan, so'rinlardan ko'z bilan ko'rgili bo'lmaydigan joylarga ittirish yoki qora niqob taqab qo'yish bilan saqaytmoqchi bo'lyapmiz. Bu kasalni hofizlik bilan emas, balki Qur'on daryosida eqish bilan davolab saqayta olamiz. Yuqoridagilar mening saltanatlik Osmanlı xonadonligining tunji poytaxti Bursadagi Amir Sultan, ya'ni Amir Buxaraning maqbarasini ziyorat qilgandan keyin o'ylaganlarim. Amir Sultan, ya'ni Amir Buxari Osmanlı xonadonligining 4-sultani Yildirim Bayazitning shundaqla Osmanlıning ma'naviy me'mori edi. Ya'ni ruhiy me'mori edi. Bir millat o'zining bilim egalari, ma'naviy me'morlarini yo'qotib, faqat dinni oldin qo'ringa chiqarganda Qur'ondan chatnab ketish, boshqa millatlar madaniyatining quli bo'lish kelib chiqadi. Hozir millatimiz ichida ko'rilayotgan, biz o'z qo'limiz bilan bilmasga silib turib yasab chiqqan qora niqob dal arab madaniyatining quli bo'lishdan boshqa narsa emas. Osmanlı g'ulg'an mezgillardagi olimlarning mo'lligi, ma'naviy me'morlarning mo'lligi kishini cho'chitgidek darajada ozlab ketgan edi. Qur'onda tilga ilingan Ad, Samud, Lut, Nuh qavmining halokati, Uhud urushidagi mag'lubiyatlarning hammasini Alloh o'zinglarning ketkizib qo'yganliginglar sababidan bo'ldi deydi Qur'onda. Katib Chalabi, Kojbay, Mulla Lutfi deganga o'xshash Osmanlı xonadonligining ishki ojizliklarini ko'rsatgan kishilar qadrsizlantirilgan yoki dorga esilgan edi. Tarix nima degan jiq takrorlangan ha? Növbətdə Uyğurlarning dinni sahasi haqida eğiz açqan kishi, qalamga olgan qalamkash xuddi dorga esildigandek bir dumbalash bilan yüz-yüzga kelyotidi. Din bilimdir, bilim dindir.
bir dini ulamo Qur'on oyatlarini tafsir qilganda Einstein Qur'onni koinotning sirlari bilan tafsir qiladi. Farzandlarimizni bilim egalligidan bakrak Qur'on yodlaydigan, hafiz qilishga da'vat qilgan vaqtimiz dal cho'rgan vaqtimiz bo'lib hisoblanadi. Hafizlar Qur'onni yodlaydi, ammo sunnatlarni o'z manfaatlari shundaqla shahvoniy havaslarining foydasiga to'qiydi. Islom dini ko'p xotinlikni tashabbus qiladigan din emas. Ko'p xotinlikqa qo'yadigan shartlar intayin og'ir, ya'ni adolat sharti. Ammo hafizlar o'zlarining ko'p xotinlik bo'lishdek shahvoniy havaslarini qondirish uchun Qur'ondan yo'chuqlar izlaydi. Payg'ambarimizning sunnatini og'izdan tushirmaydi. Ammo payg'ambarimizning shahvat nikosi emas, shafqat nikosi qilganligini 4 yoki 5 dan bolasi bor, 1 yoki 2 erdan chiqqan ayollarning jamiyatda xorlanib qolmasligi uchun amrga olganlik sunnatini bo'lsa, qo'lining orqasi bilan ishtirib etadi. Undaqda Uyg'ur ayollari qanchalik ayol bo'la oladi? Burunqi aql farosat, qari kuch bilan birlashtirilgan davrlar oxirlashib, aql farosat, ilm-fan va uzluksiz yengilib turayotgan texnik uçur bilan birlashtirilgan bir davrda turayotgan ayollarning qanchalik va qandaq ayol bo'lganligini, bo'sug'dan qandaq atlab, qandaq qaytib kelganligini hafizlar belgilab berolmaydi. Bir ayolning qanchalik va qandaq ayol bo'lganligi oila tarbiyasi, maktab tarbiyasi, jamiyatga qonun tuzum va adolat sistemlarining mukammal bo'lib bo'lmaganligi, shu jamiyatga erlarning saposi, diniy ta'lim tarbiya organlarining olimning qo'lidami yoki hofizning qo'lidami bo'lganligi, ayollar va bolalarning manfaatini qo'g'daydigan betaraf tashkilotlarning mavjud yoki emasligi, ayollarni iqtisodiy jihatdan qo'llaydigan universitet va banka mulozimat sistemlarining mukammal bo'lgan bo'lmaganligi, bilim bog'chalari ish imkonlarining jinsiyatga emas, balki aql va idrokka uchuq bo'lib bo'lmaganligi, baxtlik bir jamiyatda yashavatamdi yoki zulm ig'irlashgan jamiyat yashavatamdi qatorliq omillar tarafidan belgilanadi. Hozir dunyoning har qaysi joylaridagi dongli universitetlarda bakalavrlik, doktorlik va doktor ashliq unvonlari bo'yicha o'qiyotgan nurg'ulg'an zehni o'tkir qizlarimiz bor. Amerika Oqsaroy va ba'zi davlatlarning tashqi ishlar ministrliklarida rasmiy ishga tushgan Uyg'ur qizlari ham bor. Ularning kelajakda dunyoning har qaysi sohalarida lider bo'lishini ularning jinsiyati emas, balki dunyoning aql idrok raqobati qaror beradi. Hafizlar o'chaqda maydonga chiqib, ayol lider bo'lgan dunyo zavolliq mahkum bo'ladi deyilmaydi. Chunki dunyo allaqachon erlar hokim mutlaqligi davriga xotima berib, aql idrok davriga kirib bo'lgan bo'ladi. Aslida ayollarning tug'um liderligi u homillar bo'lgan kundan e'tiboran boshlangan bo'ladi. Bir bovoqning tug'ilib, toki bo'yiga yetkichi bo'lgan orliqdagi uzun bir jarayon ayol liderligining eng kamolatga yetgan nuqtasi bo'ladi. Ammo hafizlar o'zining bir ayol lider tarafidan mushu o'ringa erishganligini unutib, ularning liderligini inkor qiladi va tuzkurlik qiladi. Jahonni titratgan, hatto Hindistonga qadar joylarni o'z istilosi ostiga olgan Bobur Shohning orqasida nihoyat aqlliq siyosiy taktikalarni nihoyat yaxshi bilgan onasi Gulnigar oyim bor edi. Dunyoda 1 milliondan ortiq agashchisi bor doktor Zakir Naik İslam va 21-asr nomli leksiyasida G'arbning 1870-yillardan boshlab ayollarning haq-huquqlari haqida o'ylashga boshlaganligini tilga oladi. Birinchi dunyo urushi oxirlashgan vaqtlarda Amerika ayollarga saylovlarda ovoz haqqi berishni muzokara qilishga boshlagan edi. 1918-yili Amerikada tunji bo'lib ayollarning saylovga qatnashishi va ovoz berishini tasdiqlagan prezident Woodrow Wilson edi. Ammo Qur'onda bundan 1400 yil ilgari o'zlarining haq huquqlarini izlagan ayollar uchun
Nisa va Mujadila degandek tafsiliy surlar nozil qilinib, ayollarning dunyodagi haq va huquqlarini qo'g'digan edi. Ammo hofizlar bu surlarni bostirib qo'ydi. Uyg'ur ayollari navbatda qanchalik ayol bo'la oladi? Bu savolga javob tepish uchun oldi bilan dinni sahani olimlar boshqaryaptamdi yoki hofizlar degan savolga javob tepish kerak. Davomi bor.